Bismillah nima degani? Bismillahmi? Allohga inomiydi. Judayam yaxshi. Qara, biz hamma ishimizni Allohning nomi bilan boshlaymiz. Buning siri nimada? Buning sirini ochiqchasiga aytsam, bilmayman. Bu yomon bo'ldi. Vaqtida men besh vaqt namoz o'qirdim, ammo yoshlik qildim. Afsuski, hozir namozimni tashlab qo'ydim. Hozir o'qiysanmi? Yo'q, hozir o'qimayman. Qarshilik bormi? Aslida qarshilik yo'q. Nima qilay, dunyoviy hayotga berilib ketganmiz. Aslida unday bo'lmasligi kerak. Allohning izni bilan hali boshqatdan boshlamoqchiman. Qara, bugun boshlashing uchun to'siq bormi? Yo'q. Ha, unday bo'lsa bugundan boshla. Inshaalloh, bugundan boshlayman. Chunki qara, bilasanmi nimaga? Bugun pul uchun hamma ishni qilyapmiz. Masalan, sevgilimiz bir kun bir nima xohlayapti. Kechani kecha demay u uchun hamma ishni qilamiz. Seni yo'qdan bor qilgan. Bu go'zallikni qara, senga qanday chiroyli ko'zlar bergan. Hozir marhamatli Allohning aytganini qilmasak, oxiratda bizga aytsaki, men sen uchun hamma narsani yaratdim va har doim sen bilan edim. Sen kim bilan eding desa, biz nima deymiz? Hech bir javob bera olmaymiz. Afsuski,